Qarang, uzunligi 240, balandligi 220. Shu oshxona mebelimiz 2 million 700 ming. Доставка si 120 ming so'm berasiz. Vodiy bo'ylab uyingizga установка qilib berishadi. 2 million 700 ming shu turishi bo'ladi. Undan tashqari, 3 metrga 220 oshxona mebelimiz narxi 3 million 700 ming so'm. Orqangizdagi high-tech fasondagi bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring, nech pul deb o'ylaysiz? Narxi atigi 4 million 300 ming so'm bo'ladi. Undan tashqari, eng arzon oshxona mebellar 2 million 700. Buni materiallariga kelsak, российский сталь, российский laminat, orqalarida kafellari bo'ladi. Ko'rib turganlaringdek, vakuumli mexanizm bo'ladi. Undan tashqari, 2 million 700 mingga oshxona mebeli xarid qilib, sparkli bo'lib olishingiz mumkin. Ya'ni siz oshxona mebeli xarid qilasiz, ismingiz bilan telefon nomeringiz maxsus barabanga tushiriladi. 400 ta oshxona mebeli sotilgandan keyin 50 ta бытовой texnika, eng asosiy priz Spark avtomobili bo'ladi. Ya'ni O'zbekistonning 12 viloyatiga xuddi shu narxlar amal qiladi. Faqatgina доставка siga qo'shilib qoladi. Pastdagilarimiz nomerini qoldiramiz. Kim uyda yotib turib mashina yutmoqchi bo'lsa, o'shanda do'stingizga jo'natib qo'ysangiz, eng arzoni 2 million 700 mingdan oshxona mebellari ekan, sog' bo'linglar.